Feruza opa, ayol qizlarimiz bir oyda necha marta kosmetologga kelishadi? Ayollarimiz bir oyda 3-4 martagacha kosmetologga kelishadi. Keling, men sizga hozir Jivoy ko'chadan ayol qizlarimizdan necha marta kosmetologga kelishini so'rab kelaman. Rostdan hozir so'rab kelmoqchimisiz? Albatta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz eksperiment o'tkazayotgandik. Ayollarimiz Toshkent miqyosida bir oyda necha marta kosmetologga borishlari kerak? O'zini yaxshi ko'rgan, qadrlagan ayollar hatto bir marta borishlari kerak kosmetolog ko'rikligiga. Kamida 3-4 bor bo'lsa kerak menimcha. Men 2 marta boraman haftasiga bilmadim. Rahmat. Har hafta borish kerak menimcha. Eri uchun chiroyli bo'lib yurish kerak ayollar. Bir oyda kosmetolog ayollar necha marta borish kerak fikringiz? Agar normalniy ovqat bo'lsa, Ha? kosmetologga borish shart emas. Demak, shart emas. Agar siz o'zingiz bormaysiz kosmetologga, Niyat. kelajakda ham borish niyat yo'q agar o'zingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa. Javobingiz uchun rahmat. Masalan, men hech qachon bormaganman, bormayman. Sababi? Sabab qiziqishim yo'q, xohishim yo'q. O'zim chiroyliman. Bir oyda bir marta borish kerak. Bir oyda bir marta. Ko'p borsa bo'lmaydi. O'zingiz necha marta borasiz bir oyda? Bir oyda men o'sha davno bormagandim. No, примерно bir oyda bir marta boraman. Kosmetologga bir oyda necha marta borish kerak fikringiz? Shuna fikringiz yetib o'tdimi? Bir oyda emas, 2 oyda bir yetadi. 2 oyda bir yetadi, ha? Da. Rahmat. Mana javoblarni eshitdinglar. Sizchi siz bir oyda necha marotaba kosmetologga murojaat qilasiz? Javoblarni izohlarda yozib qoldiringlar.